Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Men mustaqil jurnalist bloger Fatima Jurayeva. Mana endi sal o'zimga kelgan holda bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda ketayotgan ko'p muhokamalarni ko'rib, endi o'zimga sal keldim, shuning uchun yuzaga kelayotgan savollarga javoblar berish maqsadida va eng asosiysi qo'llab-quvvatlab menga Allohdan shifo so'rab haqiqatni, adolatni so'raguvchi insonlarga eng birinchi rahmatimni aytmoqchiman. Allohga shukr, Allohga shukr. Hali O'zbekistonimizda siylai rahim tugamapti. Hali O'zbekistonimizda teran fikrlovchilar juda ham ko'p ekan. To'g'ri, ularning ichida har xil gaplar gapiradiganlar ham bo'ldi-yu, men ulardan xafa bo'lmadim. Men ularni Allohga kifoya qildim. Nimaga desangiz, bu narsalar, bu holatlar, bu o'sha kungi holat 22 noyabr 2021 yil kungi holat menga qattiq stress bo'lib keldi. Yana ham o'zimni qo'limga oldim, chunki biz bu blogerlik, mustaqil jurnalistlikka bel bog'laganimizda uni oqibatlarini juda yaxshi tushungan holda harakatni boshlaganmiz. Ta'ziqlar bo'lishi, kerak bo'lsa sotib olishga urinishlar bo'lishi, telefonlar orqali farzandlarimiz ham nimalar deb qo'rqituvchilar bo'lishlarini tan olib, his qilib bu narsani bu yo'lga kirganmiz. Chunki prezidentim so'z erkinligini berdi. Prezidentim blogerlarga ishonaman dedi. Shundan keyin nimaga endi prezidentimiz siyosatini joylarda ijrosini nazorat qilmasligimiz kerak? Nimaga biz ham shu O'zbekistonimiz rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shmasligimiz kerak? Nimaga? Mayli nomimiz qolmasin, lekin qilayotgan ishimizni Alloh ko'rguvchi, bilguvchi bor-ku, qiynalayotgan odamga nimaga yordam bermaslik kerak degan fikrda men shu ishni boshlaganman. Ana shu fermer ayollarni murojaatlari aslida bundan 7 oy avval boshlangan. Men uni Facebook ijtimoiy tarmoqlarda olib chiqqanman. 3 kilometrgidan teskariga kanal qazib, suv oqizdirib, bo'z umuman giyoh o'smaydigan yerlarni paxta g'alla ekib, mehnat qilib, ekinzorga aylantirib, o'sha joydan hosil oladigan darajaga yetkazgan bir ayolni qiyinchiliklarini olib chiqqanman. U ayol qanday qilib menga murojaat qilgan deb o'ylaysiz? U ayol nahotki bir tegishli idoralarga, hokimiyatlarga, prokuratura, ichki ishlarga murojaat qilmagan deb o'ylaysizmi? Men ba'zida bir hayron qolaman. Nimaga endi blogerga murojaat qiladi? Mahalliy hokimiyatlar qayerda? Mahalliy vakolatli organlar qayerda deyishadi? Nimaga odamlar murojaat qiladi blogerlarga? O'sha joylardagi mahalliy vakolatli organlar o'z vazifasini to'laqonli bajarmayotganligi uchun. Men o'zlariga ham aytaman, bizni yoqdan topib kelgandan ko'ra, agar siz joyda o'sha narsani ijrosini ta'minlab qo'ying, bizni qidiramikin ular deyman. Hozirgi kunda ana shu fevral oylarida adashmasam 7 oy avval fermer ayolni shu yerlarini o'zi bilmagan holda soxtalashtirilgan arizalar asosida uni nomidan yozilgan arizalar asosida tuman zaxirasi yerlarini qaytarib olib, yana o'sha chiroyli qilib qo'ygan yerlarini tortib olishga urinayotganlarida murojaat qilganda Facebookga ijtimoiy tarmoqqa berganman. Opani murojaatini chiqarganman. Va bu narsani bosh prokuratura o'z nazoratiga olib, o'z nazorati ostida Ulug'nor tuman prokuraturasiga tashlagan. Mana o'shanda Ulug'nor tuman prokuraturasiga tashlanganda o'sha narsalar tasdig'ini topgan, men bularni hammasini ko'rsataman. Tasdig'ini topib jinoiy ishlar ochilgan. Mana bayon etilganiga ko'ra, korxonalar, muassasalar, tashkilotlarning qat'iy hisobidagi hujjatlarni nobud qilish hamda soxtalashtiruvchining o'zi yoki boshqa shaxs foydalanishi maqsadida muayyan huquq beradigan va muayyan majburiyatdan ozod etadigan rasmiy hujjatlarni qalbakilashtirganlik holati bo'yicha 14 iyul 2021 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 227 moddasi 1 qismi va 228 moddasi 2 qismi B bandlari bilan tutilgan jinoyat ishi qo'zg'atilib, murojaatingiz qanoatlantirildi degan Ulug'nor tuman prokuraturasi javob bergan. Va bu qalbakilashtirish, soxtalashtirish ishlarini kimlar, qaysi amaldorlar amalga oshirilgan degan savollarga javob izlash uchun bu narsani, bu jinoyat ishini ichki ishlar, Ulug'nor tuman ichki ishlar bo'limiga o'tkazgan. Lekin qizig'i, iyulda berilgan murojaat, iyulda berilgan jinoyat ishi 3 oy davomida hech qanday natija ko'rsatmagan. Shunda bular mana javob beryapti. 13 noyabr 2021 yilda
O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 364-chi moddasi 1-chi qismi 1-chi bandiga asosan vaqtincha harakatdan to'xtatilgan. Jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchi tariqasida ishtirok etishi lozim bo'lgan shaxsni aniqlash yuzasidan tuman IIB boshlig'i nomiga topshiriqlar berilgan. Qanday topshiriqlar beriladi? Ana shu amaldorlar, ana shu soxtalashtirilganlar, arizani soxta ariza tayyorlaganlar hammasi o'z joylarida o'tiribdi-ku. So'rasin bizdan, biz aytib beramiz shuni. Fermer ayolda o'zi aytib beradi kerak bo'lsa. Bitta Nargi Ulug'norda asl bilan tosh fermerimizda ham juda qiyinchiliklari bo'lgan ekan, lekin shu yerda e'tirof etib ketishim kerak. Bosh prokuratura, Ichki ishlar vazirligi, Adliya vazirliklariga yozganimizda, fermerlar respublika fermerlar kengashiga yozganimizda, respublika Adliya vazirligi nazoratiga olib, tuman Adliya boshqarmasi tomonidan uni murojaati ijobiy hal etilgan. Lekin bu tomondagi murojaatlar nimagadir hech qanday javobsiz qolib ketgan. Ana shu munosabat bilan men kelgandim aslida shu narsalarni o'rganishga. Nimaga haligacha jimsizlar? Jinoyatni sodir qilganlar yuraveradimi degan maqsadda. Ko'p tarmoqlikka o'tkazish maqsadida 7 oy avval fuqarolarning murojaatlari to'g'risidagi qonun haqida juda yaxshi xabarlaring bor. Tuman hokimligiga ariza yozsa, fermer ular fermerlar kengashiga jo'natib, fermerlar kengashi xulosa bermay, o'sha u yana unda ham prezidentimizni farmoni yotibdi. Ko'p tarmoqlikka o'tkazmoqchimi? Ber imkoniyatni, qilsin. Vaqtida soliqni to'lasin, rivojlansin. Endi shuni bersa, chiroyli bo'lib ekinlar ekib, soliqlar to'lab, ishchi o'rinlar yaratilsin. Nimasi yomon buni? Lekin cho'zib kelishdi. Ana undan keyin o'sha fermerlar kengashi, hokimlik, ichki ishlarni tekshirib, u bu qilib yurganimiz ichida opa bilan ketyatsak, qo'l telefoni jiringlab qoldi. Nima gap opa dedim. To'xtadilar opa. O'sha Karima Toshtemirova to'xtadilar-da, Fatimaxon, Akmaljon telefon qildi. Ha, nima gap desam, bardachog'idan pul olyapti. Nima gap desam, ha, elektrosiyet, yurist. Dedim, xo'sh, desam, ha, unda nasosimni o'chiruvdi. O'sha nasosimni qayta ulash uchun 2 million 700 ming so'm tayyorlab turing, opa deyapti dedi. Men aytdim, opa? Sizni o'chirish danolamasida, sizni o'chirayotganda ogohlantirganmi dedim. Dedim, ha, yo'q, o'chirgandan keyin 3 kundan keyin bildik. Rasa suv qo'yar paytimizda o'chirib qo'ydi. 3 kundan keyin bildik, ishchilar aytdi. Keyin Murojon degan opa, tezda Agrobankka borib pul to'lab qo'ying. Qayta ulovga deydi. Uzr. Qayta ulovga deydi, men ha, unda to'lab bo'lganmisiz? Desam, to'lab bo'lganman dedim. Unda hozir nima so'rayapti desam, yana so'rayapti. Opaga nima demoqchisiz opa bu bilan desam, hozir to'xtatganmiz, shu yerda hozir 2 million 700 mingda olib ketar ekan. Ishonasizmi, o'shanda dalalik joylardan, opan dalalik joylardan ketyapmiz. Etdi bir na kassa yo'q edi, na bir men aytdim, hozir siz naqd pul ko'rinishda bersangiz, u sizga kvitansiya beradi. Ha, yo'q, bermaydi dedi. A, qanaqasi ekan bu dedim. Opa menga Karima Toshtemirova dalolatnoma yo'qligini aytgach, bir marta qayta to'lovni amalga oshirganligini aytgach, undan keyin motorini o'chmasdan turib yana pul so'rayotganini aytgani menga shubha uyg'otdi. Yuring tuman elektr tarmoqlariga deb, elektr tarmoqlariga olib bordim. Shunda Akmaljon telefon qildi. Opa qayerdasizlar dedi. Voy, ko'rmaysizmi, elektr tarmoqlariga keldik. Kelaveringka dedi. Haligi keldi Akmaljon, bilib turibmiz, menda qaradim debki. Buni o'chirish dalolatnomangiz bormi dedim. Opa xabardor bo'lganmilar, qo'l qo'yib imzo qo'ygan o'chirish dalolatnomasini beringizmi? Ha, bor opa, bor opa. Yuring Karim opa, bankka to'lang deb kassaga borib, kassaga 2 million 700 ming so'm miqdorida to'lov amalga oshirildi. Buni hozir cheklarni ham qo'ydirib qo'yaman. Endi o'chirish dalolatnomasini berasizlar deb ko'rsatasizlar menga deb turib oldim. Tepaga chiqdik. O'sha bu 18 noyabr kuni bo'layotgan holat. 18 noyabr 2021 yil kuni bo'layotgan holat. Tepaga chiqsak, Saydullo degan yuristi menga, bosh buxgalterim, Saydullo'ga hali o'chirish dalolatnomasi bor, mana bor, ana bor dedi. Mana qarzi bor o'zining opani deb turib, menga manaqa aksverka chiqarib berdi. Aksverka chiqarib berdi. Maytdagi katta qarzdor edi. Shuni ko'rsatgan bitta aksverkani chiqarib berdi. Men aytdim, shular qarzi. Ha, opani o'zi mana shuncha qarzi bor. Ana uncha qarzi bor dedi. Aka dedim, bu dedim, qanaqa asosda to'lanadi-yu? Subsidiya asoslar. Vazirlar Mahkamasining 320-chi sonli qaroriga asosan to'lanadi-yu bu. Qanday qilib bu ayol mana shuncha qarzdor bo'lib ketdi? Nimaga bu penyalar yozilmoqda? Buni
to'lovga amal to'lov amalga oshirish qoidalari qanday degan savolni berdim. Moliya qo'yadi limitni. Limitdan oshirib yubordi, o'shaning uchun bo'ladi dedi. Bo'pti, moliya qo'ysa dedim-da. O'tdan indamay chiqib ketib, dalolatnoma bermadi, gap boshqa yoqqa aylanib ketdi. Dalolatnomani tayyorlab qo'yamiz, bor, topib qo'yamiz deyishdi. Xo'p dedim, tuman moliya bo'limiga bordim. Tuman moliya bo'limiga borib, Muhammadjon aka ismli shaxs bilan gaplashsam, u Istiqlol Zartolas fermer xo'jaligi yillik o'sha 320 sonli qarorga asosan 345 ming kilovatt limit ajratilganligini aytdi. Dedim. Keyin mana yerdagi aksverkadan men hisob kitob qilsam, opa o'sha paytga 261 020 kilovatt sarflaganini hisobladim. Shunda qarayapmanki, 84 ming kilovatt qoldig'i turibdi. Qanday qilib unda sverx povishenie limita deb bu penya qo'yibdi degan savol o'zidan kelib chiqdi. Hali limitiga yetib kelmabdi-yu degan savol keldi. Kanka dedim, sizlar yillik berar ekansizlar. Oylik limit qanaqa bo'ladi? Yo, yillik hisob-kitob bo'lamizmi? Yo, Fatimaxon dedi. Oylik limitda dedi, fermer bilan o'sha elektrosiyet xodimi o'tirib, fermerni o'zidan so'raydi. Qaysi oyda qancha suv qo'yasiz? G'alla qancha suv ichadi? Paxta qancha suv? Mana sana yanvar holatiga motor deyarli yoqilmaydi, minimal 1000 kilovatt qo'yiladi. Chunki motorni o'zini kuchlanish hajmi 32 kilovatt. Bir marta yoqqanda 32 kilovatni aylantiradi. Shunday 30 kunga ko'paytirsangiz 900 atrofida 1000 kilovatt qo'yiladi. Qolganlariga o'sha sug'orilish hajmiga qarab har xil bo'ladi. Agar o'rta hisobda olinsa, mana shu 345 mingdan 12 oyga bo'linsa, 28700 kilovatt bo'ladi dedi. 750 kilovatt bo'ladi dedi. A uni qanday bilaman desam, bu dedi, tuman elektr tarmoqlari bilan opaning o'rtasida договорная величина, ya'ni kelishuv kattaligi shartnomasi degan shartnomani o'shandan ko'rsangiz bo'ladi deyshti. Men yana qaytib bordim. Unda endi Saydullo gaplashgisi ham kelmadi. U договорная величина haqida eshitgisi ham kelmadi. E mana u ikkita varaq bergan, qolganini men aytdim, oyma-oy eksplikatsiyasini bering desam, bergisi ham kelmadi. Bergisi kelmay har xil nima qilyapti, men shuni oldin elektrosiyet xodimi bo'lgan Muhammadjon Obid adashmasam, shu Muhammadjon akamidi, hozir telefonimda yo'q. Andijon viloyat elektrosiyetga telefon qilsam, seni men chiqib ketib bo'lganman. Uyda Zufarbek degan yigit bor. Shu Zufarga telefon qilsangiz, aynan shunaqa moliyaviy tomonlar bilan shug'ullanadi dedi. Xo'p deb nomerini olib Zufar akaga qo'ng'iroq qildim. Zufar akaga holatni tushuntirdim. Tushuntirsam u dedi, aytdiki, mana nomerda yozing deb Zafar Sultonov raqamini berdi. Va sizga hozir chiqishadi ham dedi. Keyin Zafar Sultonov menga qo'ng'iroq qildi. Qayerdasiz? Men boraman dedi. O'sha kuni 18-noyabr kuni bo'layotgan gaplar bu. U keldi, men unga o'sha gaplarni aytdim. Yo'g'i deb bilmaganga olib, keyin Saydullo'ni chaqirtirdi-da menga oyma-oy eksplikatsiyasini bersin, договорная величина bersin, договорная величина shartnomasini bersin, o'zaro kelishuv shartnomasini hamda aktni bersin dedim. Eng qiziq joyi, men hozir sizlarga bularni hammasini PDF formatda qo'yaman. Menga eng qiziq bo'lgan joyi, bir oyga 1 kilovatt, 1 kilovatt motorni o'zini nimasi 32 kilovatt, minimum bitta yoqqanda 32 kilovatt edi. 1 kilovatt limit qo'yibdi. Yana uni превышение лимита qilib 1 kilovattdan oshig'iga bular penya qo'yibdi. O'chirish dalolatnomasini opa imzo qo'ygan o'chirish dalolatnomasini deb so'radim. Keyin Saydullo, u bu deyatdi, opchiq dedi. Opchiq buyoqqa dedi. Mana keyin oyma-oy eksplikatsiyasini berdim. O'sha kungi videoda, 22-chi kungi videoda men shuni ko'rsatsam, kim berdi? Qani pechati, qani imzosi deyapti. Saydullo, sen bitta narsani unutmagin. Har bir printerda shtrix kodi bo'ladi. Mana shu shtrix kod inventarizatsiyadan o'tgan bo'ladi. Qaysi korxona tashkilotga tegishliligi u aniq bo'ladi. Shuning uchun bugungi kunda mana hammasini o'rganamiz. Siz ko'rsatasiz, to'g'rimi? Siz ko'rsatingiz meni asos qilishim. Ana, rost ko'rsat. Qani? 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 Ob chiqqandan keyin bittalab qarab o'tirdim-da, shunda ko'zim
o'zidan oktyabr 2021-yilning oktyabriga tushib qoldi. Shunday qarasam, kelishuvda договорная величина, ya'ni kelishuv kattaligi 1 kilovatt yozilibdi. I dedim, 1 kilovatt? Opadan so'radim, opajon, oktyabrda qanaqa ishlar amalga oshiriladi dedim. Desam, paxtaga suv qo'yamiz, g'allani tayyorlaymiz, suv bo'ladi dedi. Suv bo'ladi, ishlatasiz dedim, ha. Qarasam 91200 kilovatt rasxod yozgan. 91200 kilovatt ishlatgan opa, lekin bular 1 kilovatt qo'yapti. Uni 450 so'mdan svetga to'lashdi, o'zini to'lovini amalga oshirib, yana 15% qo'shimcha qiymat solig'i bilan ko'paytirib, mana-manayda bularni ham hozir ko'rsataman. 41 million 40 ming so'm miqdorida qarzdorlik chiqyapti. Lekin tagida esa sverx povishenie limita, ya'ni o'sha o'zaro kelishuv shartnomasidagi limitdan oshib ketganligi sababli 1 kilovatt limit qo'yib qo'ygan. Sababli 91199 kilovattga 67 so'm 50 tiyindan penya uryapti. Unga yana qo'shimcha qiymat solig'i qo'shyapti. Men saydalarga o'z-o'zidan savol berdim. Penyaga qo'shimcha qiymat solig'i qo'yiladimi dedim. Siz axir, bu svetku dedi. To'g'ri, svet, lekin 450 so'mga qo'yib bo'ldingiz-ku uni dedim. Chunki mana 35 million 686 million bo'lgan, qo'shimcha qiymat solig'i 5 million 353 ming bo'lgan va oqibatda 41 millionga bo'lgan. Nimaga endi penyaga yana qo'shimcha qiymat solig'i uryapsiz dedim. Mana chunki penya o'shanda 5 million 352 ming 984 so'm bo'lyapti. Unga qo'shimcha qiymat solig'i qo'shib 802 ming 947 so'm qilib 6 million 155 ming 932 so'm 50 tiyin miqdorida penya urilyapti. Договорная величинадан limitdan oshib ketganligi uchun. Ming afsuski, bu to'lovlar to'g'ri o'sha kuni videoda o'tirib fermer ayolga qarab siz qancha to'lab qo'ydingiz davlatga? Nima qilib qo'ydingiz davlatga deyapti men videoni olganimda. Bu summalar davlat tomonidan ajratilgan subsidiyalar asosida to'lanadi. Vazirlar mahkamasining 320 sonli qarori asosida to'lanadi. Ularni ham hozir sizlarga taqdim qilaman. Bu davlat byudjetini talon-torojligi emasmi? I bir yilda 70 million miqdorda penya bo'lib ketishligi, hali limitga yetib kelmay turib penya bo'lib ketishligi, unaqa bitta fermerda 70 million bo'lsa, unaqadan 10 ta bo'lganda qancha bo'ladi? 100 ta bo'lganda qancha bo'ladi? Bu davlatimizning byudjetini talon-toroji emasmi? Bu nima bu? Degan savollar meni уже tinch qo'ymay qo'ydi. Turib oldim договорная величина berasan deb. Keyin Zafar aka Zafar Sultonov, elektr tarmoqlari rahbari, Fatimaxon boraveraing, ertaga tayyorlab qo'yishadi, gaplashamiz, qo'yishamiz. Hammani chiqib ketdim. Orqamdan Saydullo chiqib, qanjiq dedi. Endi ochiqchasiga gapiraman bu gaplarni. Diyodimda qaradimda, men sen bilan gaplashmayman, qo'y. Rahbarlar gaplashyapti dedimda, o'zimni to'g'risi nimamni asabim buzim kelmadi, mashinaga o'tib ketaverdim. Oradan 2 soat vaqt o'tgach, bir yaxshi tanishim qo'ng'iroq qilib, Fatimaxon Saydulla sizni bilmay so'kib qo'yibdi orqangizdan. Ertaga bir oshpash qilib berar ekan, keling uzrini aytar ekan dedi. Bularga ham dalilim bor. O'sha inson sog' salomat Allohga shukr umr uzoq bo'lsin, chaqirsam aytib beradi shuni. Diyodi aka, menga uni gapi umuman qizig'i yo'q. Nima desa diyorsin. Vashi men qiziqmayman bu narsaga. Qo'yavering aka, menga oshi ham boshidan qolsin, kechirimi ham kerak emas. Hujjat tayyorlasin dedim. Uni ichida men yana ertangi kuni borib qani deb dalolatnoma desam, qo'limga bitta dalolatnoma beruvdi, to'g'risi yana kulvordim-da. Mana shuncha hujjatni tayyorlab bo'lganman. Mana shu dalolatnomani ko'rsatyapti. Mana o'shanda o'chirilish dalolatnomasi deb. Qo'limga oldim-u, bularni ham ko'rsataman. Mana shu sanaga e'tibor qaratdim. 20-yil 1 bilan to'g'rilanib qo'yilgan asl nusxasida. Bu 2020-yil dalolatnomasi. Deb qo'limga oldimda Saydullaga dedim. O'ylab beryapsizmi hozir shu narsani menga dedim. Tushunib beryapsizmi nima qilayotganingizni dedim. Siz hozir menga soxta hujjat 20ni 21 qilib qalbakilashtirgan narsani qo'limga beryapsiz. Men jurnalistman dedim. Nima qilyapsiz siz hozir dedim. Buni olib borib qo'pol qilib bo'lsa ham aytaman, hojatxonaga ishlatib yuboring dedim. Tayyorlab qo'yinglar deb chiqib ketdim yana. Shundan keyin kechki payt Jahongir IS
ismli shaxs telefon qilib, opajon hamma hujjatlar tayyor, topa oldik, kelib olib ketsangiz bo'ladi dedim. Xo'p, ertaga boramiz dedim. Uning ichida 22 noyabr bo'ldi. Oradan 3-4 kun vaqt o'tdi. 22 noyabr kuni soat 12lar atrofi, chamasi 12lar atrofi edi, Zafar aka Sultonovni telefonlariga qo'ng'iroq qildim. Chunki Jahongir 21 noyabr kuni kelib olib ketsangiz bo'ladi deb kechki paytga taklif qilgan. Men ertaga boramiz dedim. Zafar aka Sultonovni telefon qilsam, Fatimaxon, hozir mahallalardaman. Boramiz, abiddan keyin ko'rishamiz. Hamma aytgan hujjatingiz tayyor, ke bemalol olib ketishingiz mumkin dedilar. Ha, bo'ldi aka, rahmat borlaringa shukr. Dedim, trubkani qo'ydim. Ishlarni bajarib, fermerlar kengashiga kirdik, uning ichida 7 oylik bo'lgan savollar qani, fuqarolar murojaatlari to'g'risidagi qonunni ijrosi bormi Ulug'nor tumanida? Deb hokimiyatga kirdim, fermerlar kengashiga, agro hamma joyga kirib chiqdim. Boshqa masalada haligi nargi ko'p tarmoqlikka o'tkazish masalalari, mana shuncha hujjat. Bordim, soat o'sha 2lar chamasi kelishgandir deb, keyin elektr tarmoqlariga kirdik. To'rlarida adashmasam, o'sha abiddan keyin 2lariga dedi, lekin 3 to'rlar atrofi edi. Abiddan keyin edi-da. Bemalol choy poyi ichib kirib, eshigidan Zafar akani shunday koridordan kirganda o'ng qo'l tarafda Zafar akani eshigiga kirib taqillatsam, eshigini ochsam qulf, boshqa eshiklar ham qulf edi, bitta saytlon eshigi katta ochiq turardi. Assalomu alaykum aka deb kirib bordim. Meni xafa bo'layotgan joyim, bular qanchadir sekundli 15 sekundli videoni olib, uje kalta yeganman, tahdidlanganman, taziqlanganman, tepilganman, urilganman, ha jonimni chiqarib qo'ygandagi baqirayotganimni qo'yib, meni ommaviy axborot vositalari orqali obro'sizlantirishga urinishmoqda. Lekin men hayotda eshikdan kirib kelayotganda hech qachon baqirib kirmayman. Eshikdan kirib, salomimni berib kirib, eng avvalo qo'limni duoga ochaman. Iloha amin. Alloh suygan bandasini hojat baror qilib yaratar ekan, hamisha suyganlari qatorida qolaylik deb omin qilaman. Chunki shu gapimni o'zida ham men senga amalni bekerga bermadi Alloh. Shu hojat baror qilib bitta odam kelaladigan qilib qo'ydi seni Alloh. Suygani uchun suyganlari qatorida qolishga uringin degan kesatiq bilan duo qilaman. Endi kesatiq demay, lekin shunaqa tilay bilan duo qilaman. Chiqirdim. Nima bu dedi. Dedi, aka tayyormi desam? Nima tayyormi dedi. Qani hujjatingiz? Qani munaqqa dedi. Aka, men ko'rsatganingiz, u bitta men bergan emasman, kim berdi sizga deb boshladi. Ey, dedim-da. A, demak, men sizlar bilan bo'lmasam kamerani yoqib gaplashar ekanman, chunki sizlar bugungi aytgan gapingizni ertaga unutib qo'yar ekansizlar dedim. Kamerani yoqib men go'zaloy deb yonimdagi Ulug'norda asl brilliant tosh fermer xo'jaligi rahbari go'zaloy Qayumovaga telefonni berdim, telefonimni va shu narsalarni o'qishni boshladim. Boshlaganimdagi videolarni o'zlaring ko'rib guvohi bo'ldilaring. Uni ichida u kimgadir qo'ng'iroq qilib, "Ha, shu yerda men kelaveringlar. Ha, keldi." degan videoda turibdi o'sha gaplari. Dedi, "Men bir payt u go'zaloydan ham kimdir qo'ldan olishga urinib, shu go'zaloydan nimani oldim-da, trubkani olib gapirayotsam, telefonda olib gapirayotsam videoga. U fermer Karima Toshtemirovaga Saydullo o'tirib olib, mana qilib, "Siz nima shuncha davlat sizga pul berdi? Siz nima qilib qo'ydingiz davlatga?" deb baqirayotdi. Ana fermerlarga bo'lgan muomalalar mana bir ko'rib qo'yinglar desam o'chir dedi. Dedi, uning ichida Ulug'nor tuman elektr tarmoqlari rahbari Zafar Sultonov kelib, bunday qilib qo'li ko'ringan, keyin yuzi ham ko'ringan, telefonimni olishga urindi. Sen sirama menga. Sen sirama meni. Nima qilasan? Nima? Tegma deganimcha Saydullo o'rnidan turib, chap ko'zimga musht bilan tushirib u men kutilmaganda bo'ldi bularni. Biz qizlar ham kutmayotdi, bu ayollar yonimdagi men ham kutma. Sochimdan ushab yerga uloqtirdi. Endi sekin-sekin eslayapman voqealar rivojini. O'shanda rosa tepayotgan ekan, men ovozim ham chiqmabdi. Bir narsa keldi-da yonimga, Fatima, tur. Tur. Hozir turmasang seni o'ldirib qo'yadi dedi. Yuragim shunaqa taqilladiki, shuning o'rnidan shoshib turdim-da, nima deysan deb yonimga kelsa, manaqa joyimga mush bilan solib qornimga tepdi. Lekin o'sha davr ichida ham men kamerani yoqib, o'sha nimani olyapti, intervyuni olayotgan paytimda eshikni tagida Akmal ismli shaxs yuristi videoga olishni boshladi. Ha, men videoga olyapman u. U ham olaversin, mayli. O'ziga strahovka debman. Hammasi kamerasi snimat qilingan. Keyin men tursam, bir payt baqirishni boshlab, telefonim olib qo'ygan, "Ber telefonimni!" deb baqirishni boshlasam, ikkita bitta koreyshimi kiyimdagi odam kirib keldi, yana bittasi kelib stolga o'tirib olib, "E, ichib olibdi-ku, ichib olibdi-ku, ichib olibdi-ku. Bu alkash bu, fohisha jalab.
deyapti. Ha, saydilar. Ular hammasi audioda turibdi. Chunki men yiqilgan paytimda Karima Toshtemirova telefonining audiosini yoqib qo'ygan ekan, boshqa narsa qo'ldan kelmagan ekan. Telefonimni ko'tarib videoga olaman desa, telefonimni olib qo'yadi degan qo'rquvda bo'lgan. Keyin haligilarga men jalabmasman men. Men xudo haqqi, xudo turibdi tepamda, men ichmayman, men epilepsiyaman deb baqirishga tushdim. Ana shu so'zlarni kesib 15 soniyada epilepsiyaman, epilepsiyaman degan joyimni o'zicha shantaj qilyapti deb qo'ymoqchi bo'lishibdi. Ey, ikkinchi guruh nogironi bo'lganimdan keyin, epilepsiya xurujlarim bo'lganidan keyin seni ogohlantirganimdir balkim u. Lekin unda uni ogohlantirmaganman men ichmasligimni. Chunki epilepsiyligimni aytib men tushuntirmoqchi bo'ldim senlarga. Baqirdim, jonim boricha baqirdim. Sen erkak kishisan, menga ikkita keladigan. Qanday qilib senga qarshi kurashaman o'sha joyda? Qanday vahshiylarcha urib, tepalab, pipab tursang-u, aneta to'tta erkak qarab tursa-yu, birortasi seni olishga urinmay, meni urdirishga qo'yib berib turgan bo'lsa-yu, nima qila olardim? Kim men aytdim, telefon desam, go'zal qaymoq go'zal, telefonni bering deb. Shu 15 soniya ichida men ichki ishlarga rahmat, baraka topsin ichki ishlar. Men haligacha duodaman. Bitta gudokda yo'q ko'tarib turibgani. Shoshilib, shoshilib Fatima Jurayeva bo'laman. Meni jonimga suiqasd qilishyapti, elektr tarmoqlarda meni o'ldirishyapti. Nimalar deganimni shoshib aytib oldim. Fatima Jurayeva degan joyim bilaman. Yana telefon, u telefonni ham qo'limdan tortib qo'ydi. Go'zal qayman telefonni ham. Ber telefonni, ber telefon desam, 02 qilganimdan keyin hammasi g'alati bo'ldi. Chiqdik bu xonadan, chiqdik bu xonadan dedim men. Men jinoyat joyidan chiqmayman. Jinoyat joyidan chiqmayman deb turib oldim. Qo'limga telefonimni qaytarib berishdi. Men hamma yerni sotladim. Men o'tiraman, men jinoyat joyida o'tiraman. Hech qayerga chiqmayman. Turaman jinoyat joyida. Jinoyat joyida o'tiraman. Imenda o'tiraman, qarab turgin. Iplos. Beroda shunday videoga olib mana meni urdi. Meni nima qildi qarasam, Karima Toshtemirovani Zafarbek Sultonov xonaga olib kirib ketyapti, Go'zal Qayimovani Saydullo tortib ketyapti. Men qo'rqib ketdim. Endi bu ayollarni bir narsa qiladi shekilli degan qo'rquv tushdi menga. Orqalarda mana olib ketyapti, u bu deb nima qilsam, telefonni oldi, etdi, eshik bilan ikkalasi urushni boshladi, bizni lesnitsaga qarab sudradi. U Go'zal ham tamom bo'ldi men. Men aytayapman, "Ha, hozir nimadan itarib olsa" deb turib, qo'lidan qana qilib qutulib chiqib ketib qolganimizni bilmaymiz. Uni betlarimga urib, ayda ham eshikni ochib, unisi ham ochib urib janjallar bo'lib, buni ichida "Samir aka, Saydulla aka" deb baqirib yuborgan Go'zal ular ham audioda turibdi. Men qochib Zafar Sultonovlar o'tirgan Karima Toshtemirova bilan Zafar Sultonov o'tirgan xonaga kirib o'tirib oldim. Shuni ichida 4-5 daqiqani ichida uchastka profilaktika nozir yetib kelib qoldi. Bo'lmasam xudo biladi nima bo'lar edi. Lekin keyin audioni eshitsam, Karima opani olib kirib xonaga Zafar Sultonov nima deyapti? Audioda mana hozir qo'yib beraman shu joylarini ham. Meni orqamdan prokuror turadi, ichki ishlar turadi, o'zimga yarasha odamman. Karima opa, mashinangizni olib qo'ymadimmi? Shuncha qarzingiz bo'lsa ham. Nima qilasiz? Voy, urib o'ldirib qo'yatsa, urib o'ldirsa o'ldirmaydimi? Bizga kim u? O'lib ketmaydimi? Tilidan yiyapti. Deb gapirayotganlari aks etgan. Hali o'chotdim o'tadi. Men tilim, men bitta so'zim bo'laman. Men bu yerda hamma hurmat qiladigan odamman. Bilaman, men ham hurmat qilaman. Men akalar nazaringizda prokuror bu bola bo'lsa, men o'zimni yaxshi odamman. Bunaqa bir har kim kim o'zi bilan qachuvchi men. Qaror turtdim, opa, borib mashinani topib qo'yapman, bo'lmasa qo'yapman. Qanaqa erkaklar bo'lar? Ayollarni himoya qilish o'rniga bir narsalar uyushtiryapti. Xo'p, uchastka profilaktika nozir kelgandan keyin men telefonimni ber. Uning ichida meni urayotganining ichida Saydulla telefonimni olib yerga shunaqa urib tepalayapti ustidan. Men aytaman, "Ey, bu 12 iPhone 12 Max Pro. Buni akkaunti bor, Google iCloud'i bor. Sindirganing bilan hech nima o'zgarmaydi. Hamma ma'lumotni ola olaman" desam tushunmayapti. U o'ylamadi meni bunaqa ma'lumotlarga olib olishimni. O'zicha shu bilan
Menga nisbatan, men unga nisbatan qilgan videolarimni o'zicha yo'qotdim deb o'ylab, menga o'zlaricha 15 sekundlik videoda meni shantajchiga, tuhmatchiga, alkashga, bir balolarga chiqarmoqchi. Lekin alkash deyalmay qoldi. Sababi men uchastka profilaktika nazori kelgan zahotiyoq meni alkotestirga olib borasan dedim. Tezda meni nimadan testdan o'tkazib qo'yasan dedim. Nol, men ichmayman chunki. Ana shunaqa voqealar rivoji xafa bo'lib ketyapman, borgan sari chidamay ketyapman. So'z erkinligi borligi, O'zbekistonda prezidentim so'z erkinligiga katta vakolat berib, ochiq fermerlarni qo'llab-quvvatlayotgani, joylarda shuncha mehnatni qilayotganlarni mana shunday qilsa-yu, lekin buni pastdagi joylarda o'tirgan vakolatli organ xodimlari nimalar qilmoqchi? Bu bilan nima qanday bir natijaga erishmoqchi bular? Xalqni nafratini qo'zg'atmoqchimi? Prezidentim qarorlariga sabotaj qilmoqchimi? Nima qilmoqchi bular? Yana kamiga urib, yiqitib, agar o'sha kuni Alloh ko'rsatmasin, buni 100 marta aytayapman, jon olish senlarga emas deb. Agar epileptik xurujlarim tutib qolgan bo'lganda ham ular uraverardi yoki olib itarib yuborardi. Agar o'sha kuni o'lib qolgan bo'lganimda, bularning niyati o'sha 15 soniyalarni chiqarib, ichib olib kelib, shantaj qilib, baqirib, yiqilib tushib o'ldi degan narsa qilar edi. Mana ayollarga o'chir ovozingni desa, bu bechoralar nima qila olar edi? Chunki ular vakolat ularni qo'lida ekan, aytib turishibdi o'zlari, biz shunaqa odamlarmiz deb. Men bu narsalarni tinch qo'ymayman. O'zbekistonda adolat borligi ko'rinsin, haqiqat borligi ko'rinsin. Qonunlar ijro ta'minlanayotgani ko'rinsin. Ana shularni ana audioda turibdi, meni jalab ichib olgan alkash, shantajchi deb tuhmat qilganlariga javob bersin. Meni olib kirib, urib, tan jarohati yetkazganiga javob bersin. Undan keyin o'sha to'rttasi tomosha qilib turgan to'rtta erkak ular javob bersin. Olib chiqa olmasmidi bitta erkakni? Yana u ham yetmagandek, ommaviy axborot vositalari orqali men o'zim bilan o'zim dardim bilan ochib turgan paytimda meni obro'sizlantirishga uringaniga javob bersin. Men ba'zi bir o'sha saytlarga ham besh ketmadim. Nahotki sizlarda savol tug'ilmadi. Qoni oqib turibdi. Ayol kishi baqiryapti, qaltirayapti. Men hujjat yetmaganman. Yaxshilab qaranglar o'shalarning videosi. Qo'limdagi men o'zimni mana shu hujjatlarida o'shalar. Mana shunday hujjatimni tashaganman. Men bir uni hujjatiga umuman zarar yetkazmaganman. Alamimdan chunki kuchim yetmaganidan. Endi bitta savol. Ayollar ekanman. Erkak kishi o'sha kaltak deb, erkak kishi o'shanday xo'rlanganda nima qilar edi? Uzr, kechirasiz, ming bor uzr. Yaxshiyam tepdingiz. Men ma'naviyatli insonman. Men so'kina olmayman. Men haqorat qila olmayman. Kechirasizlar deb chiqib ketarmidi? Qanday qilish mumkin u narsani? Endi o'sha kunga guvoh bo'lgan fermerlar ham aytsin. Lekin bitta narsa aytib qo'yay. Yolg'on guvohlik berayotgan, yolg'on ko'rsatma berayotganlarga 237, 238 statyalarim, tuhmat, haqorat hammasini qo'yilmaydigan bo'lsa, O'zbekistonda qonun ustuvor degan gapni men hayotda gapirmayman endi. Mana fermerlar ham aytsin, eshitinglar bor haqiqatni. Keling Karim opa, aytib beringlar, go'zalar keling. Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Fatimaxon mana kuyib yonib barcha haqiqatni ro'y-ros gapirib berdi. Gapirib berdi. Bularni hammasi haqiqat. Biz endi biz oddiy dehqon, oddiy ishchi odammiz. Biz xat, men masalan xat qog'ozlarni tushunmaganligimdan, ko'p qiynalganligimdan, ichkarida ish qilaymi, tashqarida ish qilaymi? Borsam hech qaysi ishim bitmaganligidan bu qizni o'zim haqiqatan chaqirib, iltimos qilib, yordam berishini, shu dokumentlarim shunaqa chalkashib ketganligini bir fermer bo'lganimga bir 10 yil ham bo'lgan yo'q, bir 6 yillik fermerman. Shu o'zi aytib o'tdi, bo'z yerlarni yer qilganman. Endi biz oddiy dehqon ishchi, qora ishchimiz to'g'risi. Ekinni bilaman, yerni tushunaman shu. Endi shu xat qog'ozimni tushunmaganligimdan yo'q, so'raganman, Saydullardan borib so'raganman. Nima uchun qarzdorlik ko'p? Ha, sizga moliya limiti az beryapti-da, borib o'zingiz ayting degan. Men bordim moliyaga.
Moliya o'zi shu bundan oshirilmaymiz degan. Ashna ishim bitmadi. Murojaat qilishga majbur oldim. Yaxshi rahmat bu qizga haqqiqazi tushunganligidan. Borib shu transformatorim degan o'zi elektrosvet xodimlarimdan borib shu uchkilarni ko'rib qancha yozganigacha hammasini qilishib tekshirib afsuski uncha men katta qarzdor emasligimni isbotlab gapirib endi bundan haligi qayta to'lovni dalolatnomalarini so'rashimdan boshlanib shunaqa to'polong bo'lib ketdi. Men bu narsani dastlab aytmagandim. Men kengashdagi anavi ko'p tarmoqligimiz bitmaganligi uchun shu bo'yi yurgan edik. Shu yo'lda telefon qildi, nasos tuzgani keldi dedi. O'zi men endi ventilyatorlar yoqib ikkinchi suvini qo'yib olayg'anlarni deb ventilyatorlarda isitib namligini yo'qotib yurgizgandim xuddi o'sha kuni. Jon halpimda to'layman. Uzman iltimos kelavering mana elektrosvetga ketyapman desam qayga yetdingiz dedi. Hayderabadda ketyapman desam ana yerda to'xtang dedi. To'xtasam keyin Fatima buni bilib chuding deb men shu bilan boshlanib ketgan mana o'zi aytib berdi hammasini. Lekin men bayda bitta narsaga tushunmaganim inson insonga hamma 5 kunlik dunyo bu. Inson insonga bu darajada haligi vahshiylarcha urib-yorish men hozir eslasam ham qo'qayapman. Aytsam ham qo'qaman mana qaltiroq bo'lyapti. Men o'lib qoldi dedim-da. Ashu urg'onda o'ldi dedim. O'lib bo'ldi dedim. Shu 2 minutcha jim yotdi. Shu tepdi ham ovozi chiqmayapti-da. Keyin nima bo'ldi men eshik tarafga Zaporjonga borib versam, shuning ichida turdi yana. Yana urib ketdi. Men yalandim Zaporjonga Saydullani ong o'ltirib qo'yadi dedim. Dilshod bekka aytdim. Yo kim baqa yuring dedi sizni minan siz rahbarmi men sizdan gaplashaman yuring deb meni xonaga yurgim kelmayapti men oyog'imni beldan past yaxshi ishlamaganini hisobgami shu sursa surilib ketyapmanda shunday xayolim vujudim bu Fatima qizda bo'lib turibdi lekin jasad o'zimni jussam o'zimga itoat qilmayapti. Ichkarida yana u bor gapni aytdi. Men meni hamma hurmat qiladi, uyda buydi. Men ham hurmat qilaman dedim. Lekin hurmatga hurmatna men hech kimga balat ovozimdan ham gapirmaganman. Fatima ham salomaligi bilan chiroyli kirgan. Ne dedi-ki bular tushunmay qoldim. Inson insonga bu darajada vahshiylarcha bo'lishiga men ahlim yetmay qoldi. Haligacha qo'qayapman nimagadir qo'rquv ketmayapti o'zimdan. Endi men yana nimani o'ylayapman qayta-qayta. Ha, men shu meni boshlashdi o'rniga o'sha Saydullani, "Ey ahmoq, nimaga urasan?" deb bitta xonaga olib tursa, yana zalda urmasmidi deymanda, zalda ham urib, unda ham bir yuragim chiqib ketdi. Sherigim go'zalay baqirib yubordi. Ama telefonim zapsda edi, hammasi zapsda turibdi. Agar kim ishonmasa, ana shu chislo, ana shu soatda yozilgani meni telefonimda naqasi turibdi-da, tekshirsa ham o'sha chislo, o'sha soat. Endi men shuning uchun nima deyaman? Men bitta narsa deyman. Endi misol shu huquq haligi tanma organlari bor, huquq organlari, ichki ishlar, prokuratura, hammasi qonuniy, adolatli ko'rib bermasa buni boshqacha tasavvur qila olmayman men. Qonuniy, adolatli ko'rib qayta yana bunaqa ishlar bo'lishi O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi. Bizni bu tinch yurtimizga men mana qo'qayapman hozir.
ichim qaldi. Men Fatima bilan bo'lib o'zimni o'zim qo'lga optirib bog'alas. Mana men o'sha kungi holatda men ham guvo bo'ldim. Haqiqatan juda xunuk voqea bo'ldi u yerda. Mana xolam aytganlaridek, Fatima opa aytganlaridek. Men bunaqa holatlarni to'g'risi kinolarda ko'rganman. Billa-billa kirib qolib, Saydilla akani qilgan qilig'i, bu Fatima opani urgani, Fatima opani sochidan burab urganda koridorda oldiga tushib 1-2 minut men uni tasavvur qilib bera olmayman, ta'riflab bera olmayman. Nafas ola olmay qolganga o'xshadim, men aytdim, voy dedim, bu Fatima opa o'lib qoldimmikin deb men o'zimni o'zim naqa bo'lardim. Shuning ichida endi mana Fatima opam o'zi qayta-qayta ta'kidladi, kuchli ayol ekan. Agar biz bo'lganimizda bilmayman, men tasavvur qila olmayman. U holatda men masalan men bo'lganimda u yerdan men yo o'ligim chiqardi, yo tirigim. Fatima opada qanaqadir bir shijoat bo'lib, o'rnidan irg'ib turib ketdi. Endi men u erkaklarga nima deyardim? To'tta erkak mana kuzatib turib ketdi. Akmaljon bor edi, Zafar aka bor edi. Endi to'g'ri Dilshod aka ham, Jahongir ham bir paydo bo'lish, uning ichida bir ikkita jigarramdan kitildi bir erkak keldi, ikkita ular bor edi. Shular Saydilla akani olib chiqib ketganda bo'lar edi. Endi bu erkakchilikka to'g'ri kelami, to'g'ri kelmaydimi, endi uni Alloh biladi. Bu narsalar endi bizda bir abadiy muhrlanib qoladi deb o'ylayman. Ko'rsam ularni men qo'rqaman hozir. Haqiqatan qo'rqinchli voqealar bo'ldi u yerda. Endi nima deyishim mumkin? Insof bersin, hamma yo'q qonuniy bo'lsin. Endi yomonlarga ham insof bersin. Faqat yaxshilikka bo'lsin hamma yo'q. Endi hamma yo'q qonuniy bo'lishi kerak. Ashi Saydillakaga ham, Saydillakani olmasdan kuzatib turganlarga ham qonun oldida hamma yo'q qonuniy bo'lsin. Qonun oldida javob berishsin. O'sha kungi holatdan beri men sog'ligimni yo'qotganman. Men to'g'risini aytaymi, 3 ta bolaga ham ota ham onaman. Fatima opam mana hozir kasal bo'lgani uchun o'zimni tutib turibman. Fatima opam tuzalgandan keyin balki men o'zimni tashlab yuborarman. Shu holatda gapiraveraman, unisi buni so'raydi, oyoq qo'limda jonim yo'q. Ko'z oldimda haligi narsa gavdalanaveradi. Men aytaman-da, nohot ekan halollik, to'g'ri yo'lda yashash qiyin. Ayb endi Fatima opani haqiqatda aytganimi? Nima bo'lyapti, menga tushuntirib beringlar deganimi? Shuning uchun sizlardan iltimos, bularni qonuniy ko'rishinglarni so'rayman. Bu narsalar boshqalarni boshiga ham tushishi mumkin. Mana holatni masalan har xil videolardan, har xil joylardan ko'rib, masalan, bloger ukamiz Muhammad Rasulga rahmat, Sirojiddinga rahmat va barcha Shokirjon, Abduqodir, Lochimbek, barcha blogerlarimizga meni o'sha kuni yonimga kelib, holimdan xabar olganlarga ming bora tashakkur. Qo'llab-quvvatlanganlarga, tanisam-da tanimasam-da jon opa nima yordam kerak sizga deb telefon qilganlarga ming bora tashakkur. Silai rahim bo'lib mana shu insonlar bir-biriga mehribon bo'lganiga barchaga tashakkur. Lekin prezidentim Shavkat Miromonovichdan, senatorimiz rais Tanzila Kamalovnadan, bosh prokurorimiz Nomatilla To'lqinovichdan bu holatni e'tiborsiz qoldirmasligini o'tinib so'rayman. Meni jonim juda ham yomon og'ridi. Haqiqat uchun, haq uchun kurashib, fermerlarni huquqi uchun kurashib, davlatni, byudjetni talon-taroji uchun kurashib o'lishimga sal qoldi. Haqiqatan go'zal aytgandek, oddiyroq odam bo'lganda bilmadim nima qilardi ular bu. Oddiy emas, uzr, men oddiy odam emasman demoqchi emasman. Lekin o'shada tez orada 102 ga telefon qilib qo'yib, ichki ishlar vazirligi xodimlariga ham rahmat. Tezda, juda ham tez reagirovat qilganiga rahmat. 4-5 daqiqada yetib kelganiga rahmat. Bilmadim unda nima bo'ladi. Har kuni o'ylayapman o'sha narsani. O'shanda meni ham ikkita bolam bor. Ikkinchi guruh nogironiman. Miyamdan 5 marta operatsiya bo'lganman. Nimaga endi men bir narsa bo'lganda meni go'daklarimga nima bo'lar degan savol har doim meni ham o'sha narsa qiynab kelmoqda. O'sha insonlarni ham meni vahshiylarcha uryotgandi ham, urushga birinchi sababchi bo'layotgandi ham, o'sha urilib turgan paytdagi ana shu narsani qarab turganlarni ham farzandlari bor. Yaqinlari bor, opa singillari bor. Allohga kifoya qildim.
prezidentimdan bu holatni o'z nazoratlariga olishini so'rab qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar.